Xushxabar! Bozorimning yangi yilga katta aksiyasi boshlandi. Sifatli mahsulotlar va ulkan chegirmalar aynan sizni kutmoqda. Nafis va zamonaviy dizayndagi bir juft juftlik soatlari. Hozir qo'ng'iroq qilsangiz, atiga 199 ming so'm evaziga. Lekin bu hammasi emas. Sizga yana ikki dona yoqimli hidga ega atir mutlaqo sovg'a qilinadi. Hidlari yoqimli, uzoq vaqt saqlanib turadi. Har kuni foydalanishga yanada mos keladi. To'xtang. Hozir qo'ng'iroq qilgan dastlabki 50 nafar xaridorga biz yana bitta trimmer to'plamini sovg'a qilamiz. Har xil mayda kesish ishlari, parvarish va tozalash uchun qulay, ishlatish oson, ikkita juftlik soati va ikkita yoqimli hidga ega atir trimmer to'plami. Barchasi bor yo'g'i 199 ming so'm evaziga. Ajoyib imkoniyat. Narxi yanada hamyonbop. Imkoniyatni boy bermang. Hoziroq qo'ng'iroq qilib buyurtma bering. Bir juft kvarts qo'l soati oltin va kumush rangda o'zaro uyg'unlashtirilgan bo'lib, soatga yanada nafislik va chiroy bag'ishlaydi. Ichki mexanizmi import qilingan. Uzoq muddat xizmat qiladi. Vaqtni aniq va to'g'ri ko'rsatadi. Soat yuzasida o'rnatilgan aniq ko'rinadigan ko'rsatkichlar vaqtni ko'rishni yanada osonlashtiradi. Yuzning uch nuqtasida kalendar oynachasi mavjud. Tasmalari mustahkam, qo'lga qulay yopishadi. Soat oynasi tirnalishga chidamli, suv o'tkazmaydi. Har xil kiyim bilan oson moslashadi. Turli holatlarda taqish uchun qulay. Atir to'plami ikki xil yoqimli hidga ega bo'lib, har bir qutisi 30 mg. Hidi yoqimli, uzoq vaqt saqlanadi. Tashqariga chiqishdan oldin purkash kifoya. Kundalik ehtiyojlar uchun mos keladi. Trimmer to'plami ko'p funksiyali, turli uzunlikdagi taroqlarga ega. Qalin va dag'al sochlarni ham oson kesadi. Terini tirnamaydi. Turli kesish va bezash usullarini bemalol o'zingiz bajarishingiz mumkin. Bitta to'plam butun oila ehtiyojiga yetadi. Ikkita qo'l soati, ikkita atir, trimmer to'plami, barchasi bor yo'g'i 199 ming so'm evaziga. Narx yanada hamyonbop, imkoniyat esa ajoyib. Hoziroq qo'ng'iroq qilib buyurtma bering.